Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda yangi dizaynda ishlab chiqilgan o'zgacha ko'rinish, odamlarni mehridan joy olgan 11.05 mizani Surxondaryolik, Termizli akalarimizga yuklab yuboryapmiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ishlatsin. Xo'p, narxlar 30 million so'mdan. Bemalol kelaverasizlar. Bizda hamma texnikalardan bor. Mana shu do'konimizni ichkari tomoniga yig'iladi. Xo'p, Yusuf Moto do'konimizda sifatli va arzon texnikalarni xarid qilasiz. Доставка lari mana shunaqa qilib o'zimiz jo'natib yuboramiz. Yo'lkiralarni berib, mana shuni yukni tushirib olaverasiz. Balonlarning размер lari 6,5 ga 16 balon, oldi balon 500 ga 12 balon. Xo'p. Tormozlari mana shunaqa ushlab turadigan, mana ручной tormoz hisoblanadi. Ana shunaqalardan bor. Понижный, повыше и mana холостой qilib qo'yadigan рычаг larimizdan ham bor. Motorlar, головка lar 11.05 haqqoniy. Yusuf Moto do'koniga kelaverasizlar. Texnikada adashmaysiz. 100% nima defektiga garantiya beramiz.